Texnoshpazlar, o'tgan videoda sizlarga sun'iy intellekt qanday qilib ishlashini tushuntirib bergan edik. Mana havolasi. Hozir esa ana o'sha sun'iy intellekt asosida yasalgan har xil dasturlarni qanday qilib ishlatish mumkin ekanligini ipidan ignasigacha tushuntirib beramiz. Bu dasturlar ChatGPT, Bing tizimining chatboti va Midjourney. Ularni qanday qilib ishlatish, ro'yxatdan o'tish va o'zi ular nima qila olishini ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib ChatGPT ning qobiliyatlarini ko'rib chiqamiz. O'zi ChatGPT ning qobiliyatlari qanaqa nimalar qila oladi deb hayron bo'layotgandirsiz. Birinchi navbatda siz ChatGPT ni matn yozish uchun ishlata olasiz. Siz unga mavzuni berasiz, u sizga esa kreativ va tushunarli holatda bir matnni o'zi tuzib beradi. Bular nimalar bo'lishi mumkin? Insho, hikoya va hattoki YouTube video uchun ssenariyni ham yozib berishi mumkin. Ikkinchi qobiliyati ChatGPT ni siz tarjimon sifatida ishlata olasiz. U istalgan tilni yuqori va tabiiy holatda bilgani uchun siz unga tarjima qilib ber desangiz, u bu narsani, u sizga ana shu narsani juda ham tushunarli va aniq qilib tarjima qilib beradi. Masalan, ba'zi bir paytlarda Google Translate ga bu narsani tashlasangiz, bir balo bo'lib tarjima qilib beradi-ku, albatta to'g'rilab o'tirishingizga to'g'ri keladi tarjima qilib bergan narsasini. ChatGPT bilan unaqa emas holat. Agarda siz boshqa tilda muloqot qiladigan odam bilan gaplashayotgan bo'lsangiz, ChatGPT tarjimon sifatida sizlar uchun ko'prik bo'la oladi. Agarda siz katta hujjat yoki maqolani o'qishingiz kerak bo'lsa, lekin erinsangiz, siz ana shu maqolani yoki hujjatni ChatGPT ni ichiga o'tkazib yuborganingizdan keyin, u sizga uning asosiy g'oyasini, asosiy ma'nosini qisqa qilib chiqarib beradi. Bu esa juda ham foydali va vaqtni tejovchi uskunadir. 4-chi qobiliyat esa chatbot yaratish qobiliyatidir. Siz ChatGPT asosida o'zingizni chatbotingizni yaratsangiz bo'ladi. Ya'ni ChatGPT tabiiy tilni tushuna olgani uchun siz mijozlar bilan muloqot qiladigan botni yaratsangiz bo'ladi. Bu bot orqali esa kompaniyaga keladigan barcha mijozlarni barcha savollariga siz javob bera olasiz. O'zingiz emas, ChatGPT javob beradi unga. Mijozlarni veb-saytingizni yoki ilovangizni ishlatishini shu chatbot orqali osonlashtirishingiz mumkin. Va nihoyat oxirgisi ChatGPT sizga hissiyotlarni tahlil qilib bera oladi. Masalan, bu matnni orqasida yotgan emotsional holat yoki hissiyotlarni sizga tushuntirib bera oladi. Aytaylik, siz tadbirkorsiz va mijozlaringiz sizning kompaniyangiz haqida nima o'ylayotganini bilmoqchisiz. Ana shu joyda ChatGPT sizga yordam beradi. Ya'ni, vaziyat haqida muhim tushunchani sizga beradi. Endi sizda bitta savol tug'ilishi mumkin. Agarda ChatGPT, ya'ni sun'iy intellekt orqali kontent yaratilsa, kontent uchun ssenariy yozilsa, kontent qiziqarsiz bo'lib qolmaydimi? Hozir sizni biroz hayratda qoldiraman, lekin tepada aytib o'tgan barcha gaplarim ChatGPT orqali yozilgan. O'zimizga yozmaganmiz, ssenariy yozib berdiganmiz, hammasini o'zi yozib chiqqan. Hamma gaplarim. Hozir mana gapirayotgan gapimni ham ChatGPT yozgan tushuntirishni. Hop, endi haqiqiy odam tiliga o'tamiz. Qolgan gaplarni sun'iy intellekt yozmagan, qolganlari o'zimizdan chiqib kelgan. Shunaqa gaplar. Xullas, salom. Bu Texnoplov, man Sadul Abdullayevman, Faris Bos. Uni qizimi, u qo'shnisi qizim farqi yo'q. Ash Faris bor-ku. Yomon gap kechachan mala des bo'ladi, dildan suhbat quradigan bo'ladi. Yo, prang. Demak, boshlaymiz. ChatGPT rostdan ham yuqorida aytib o'tgan hamma narsalarimni qila oladi. Lekin bularni muhokama qilishdan oldin birinchi bo'lib ChatGPT da qanday qilib ro'yxatdan o'tish kerak ekanligini tushuntirib o'taylik. Muhimrog'i O'zbekistondan turib ChatGPT ni qanday qilib ishlatish mumkin ekanligini ko'rib chiqaylik. Chunki ba'zi birlar biladi, ba'zi birlar bilmaydi. O'zbekistondan agarda ChatGPT ni shundog'iga ishlatmoqchi bo'lsangiz, hech nima o'xshamaydi. Chunki uni xorijiy telefon raqamidan ro'yxatdan o'tkazib, keyin ishlatish mumkin bo'ladi. Nega? Chunki O'zbekiston shunchaki ChatGPT xizmat ko'rsatadigan davlatlarning ichiga kirmaydi. Birinchisi, VPN ni yoqasiz va VPN ning ilovasini ichida aynan AQSh davlatini tanlashingiz kerak bo'ladi. VPN siz saytga kirgani harakat qilmang. Nima sayt desangiz, openai.com degan saytga kirib, ana o'sha yerda try GPT degan tugmani bosishingiz kerak bo'ladi. Agarda undan oldin saytga kirgan bo'lsangiz, birinchi bo'lib brauzeringizni IP'sini tozalab
tashlang. Chunki browser aynan O'zbekistondan turib, ya'ni O'zbekiston IP'si bilan ushbu saytga kirganingizni eslab qoladi va VPN yoqsangiz ham yordam bermasligi mumkin. Shuning uchun agarda oldin kirgan bo'lsangiz, birinchi IP'ni tozalaysiz browserni, keyin VPN'ni yoqib, Amerikaga ko'rsatib qo'yib OpenAI saytiga kirasiz. İkinci bosqich, pochta va xorijiy telefon raqami orqali ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Agarda sizda AQSh telefon raqami oldindan bo'lsa yoki do'stlaringiz AQShda bor bo'lsa, bu bosqich sizga kerak emas, ulardan shunchaki so'rasangiz bo'ladi. Agarda u ham bu ham sizda yo'q bo'lsa, siz mana bu sayt orqali o'zingizga o'sha xorijiy telefon raqami, ya'ni AQSh telefon raqamini ijaraga olsangiz bo'ladi. Lekin men ushbu yo'lni tavsiya qilmayman, chunki bo'lishi mumkinki, agarda ijaraga olganingizni sayt bilib qolsa, ya'ni telefon raqamini ijaraga olganingizni sayt bilib qolsa, bo'lmasan u sizni blok qilib qo'yishi mumkin. 3-bosqich, siz SMS kodni ana o'sha xorijiy telefon raqamiga qabul qilib olishingiz kerak bo'ladi. Agarda telefon raqamini mana bu online sim saytidan oladigan bo'lsangiz, SMS ham ana o'sha sayt orqali sizga keladi. 4-bosqich, OpenAI saytida ro'yxatdan o'tayotganingizda elektron pochtangizni kiritasiz, ism familiyangizni ko'rsatasiz va ana o'sha telefon raqamini ko'rsatganingizdan keyin ro'yxatdan o'tish tugmasini bossangiz, sizga ana o'sha SMS kod keladi. Va mana shularni hammasini to'g'ri bajarsangiz, siz O'zbekistondan turib ChatGPT'ni ishlata olasiz. Bir marta ro'yxatdan o'tib olganingizdan keyin VPN'ni ishlatishning hojati yo'q bo'ladi, ya'ni bir marta faqat ro'yxatdan o'tish uchun kerak bo'ladi VPN. Keyin bemalol ishlataverasiz VPN siz ham. Lekin eslatib o'taman, agarda ijaraga olingan telefon raqamini ishlatsangiz, ChatGPT sizni qabul qilmasligi mumkin. Shuning uchun AQShda joylashgan tanishingizning telefon raqamini ishlatsangiz, 100%lik natija bo'ladi. Endi diqqat. Agarda ushbu qo'llanmani tushunmagan bo'lsangiz, bizni Technoplov Instagram sahifamizga direktdan ChatGPT deb yozib yuborsangiz, biz sizga direktdan qo'llanmani yozma ko'rinishda yuboramiz. Tushunarliroq bo'ladi. Agarda Instagramingiz yo'q bo'lsa, Instagramni ochish uchun ayni vaqt keldi. Agarda obuna bo'lib qo'ysangiz ham xafa bo'lmaymiz. Mana videoni boshida ChatGPT ning qobiliyatlari haqida ChatGPT tarafidan eshitdik. Ha, u rostdan ham shu narsalarni qila oladi va undan ko'proq narsaga ham qodirdir balki. Tibbiyot sohasida katta revolyutsiya qilishi mumkin va odamlarni davolashda katta hissa qo'shishi mumkin. Sun'iy intellekt algoritmlari saraton kasalligini erta bosqichda aniqlash uchun rentgen nurlari va tomografiyani tibbiy tasvirlarni o'qiy oladi. Shuningdek, ana shu ma'lumotlarga asoslanib, ya'ni ularni tahlil qilib, butunlay ko'rib chiqib shifokorlarga uni qanday qilib davolash va o'zi qanday kasallikka u kelajakda chalinish mumkinligini aytib bera oladi. Yoki diplom ishini yozish uchun ham bemalol sun'iy intellektni ishlatsangiz bo'ladi. Masalan, o'tgan videoda ham aytib berdim, bitta rossiyalik bola diplomini ana shu sun'iy intellekt yordamida topshirib yuboribdi va eson-omon bitirib yuboribdi institutni. Ha, albatta, agarda professoringiz boshqa sun'iy intellekt yordamida diplomingizni tekshirishni boshlasa, o'zingiz yozmaganingizni bilib qolishi mumkin. Lekin buning ham yechimi bor talabalar. Agarda sun'iy intellektga mana shu diplomingizni yozdirib, uni parafraz qilib ber desangiz, boshqa sun'iy intellekt uni baribir tekshira olmaydi, yoki tekshirsa ham u sun'iy intellekt yordamida yozilganini bila olmaydi, yoki undan ham zo'r yo'li ingliz tilida diplomni yozdirasiz, o'zbek tiliga keyin tarjima qilib qo'yasiz. Ana o'shanda umuman aniqlab bo'lmaydi. Yo, hazillashsam unaq qilmanglar, o'zingiz yozinglar har doim. Ammo ChatGPT ning kuchli taraflari bilan birgalikda kamchiliklari ham bor albatta. Kuchli taraflardan biri u bitta suhbat davomida aytilgan narsalarni eslab qolib, ularni asosida suhbatni davom ettirish mumkin. Lekin bir vaqtning ichida bu kamchilik ham bo'lishi mumkin. Masalan, matematikadan savol beraylik ChatGPT ga. 5 plus 5 necha? ChatGPT sizga 10 deb javob beradi va albatta bu to'g'ri javob. Ammo siz ana shu suhbatning ichida ChatGPT ga 5 plus 5 10 emas, 11 deb o'rgatsangiz, u ana shuni eslab qoladi va keyingi safar 5 plus 5 necha deb so'rasangiz, 11 deb javob beradi. 5 plus 5 necha? 10. 10 emas, 11. Xo'p bo'ladi. Ya'ni u siz uni oldin o'rgatgan narsangizni eslab qoladi va ana shuning asosida keyingi javobini sizga beradi. Lekin agarda siz sessiyani tugatib boshidan suhbatni boshlasangiz, barcha ana o'sha eslab qolgan narsalar tozalanib ketadi va u sizga boshdan javob berishni boshlaydi. Ya'ni boshdan yana 5 plus 5 necha deb so'rasangiz, 10 deb javob beradi. Endi to'xtab turinglar, to'xtab turinglar. Hozir ChatGPT ga bitta savol beramiz. Sen oshni yaxshi ko'rasanmi? Deb so'rab ko'ramiz, nima javob berar ekan.
juda ham yaxshi ko'raman. Ayniqsa to'y oshi. To'y oshining sabzisi o'zgacha ta'mga ega. Juda mazali. Qaniydi menga ham kimdir osh tayyorlab bersa, Coca-Cola bilan yegan bo'lardim. Muhim matnlarni yozayotganingizda va bu narsani unga o'rgatib, nimadir yozdirayotganingizda ana shuni esda tuting. O'chib ketmasin ishtami. Yana bir kamchiliklardan biri u 2021-yilning ma'lumot bazasini ishlatishidir. Ya'ni yaqinda sodir bo'lgan ma'lumotlarni va voqealarni u bilmaydi va sizga javob berayotganda o'sha 2021-yilda yangilangan bazaga asoslanib javob beradi. Ammo buning ham yechimi bor. Yaqindagina Microsoft e'lon qilgan chatbot mana shu qidiruv tizimida anchagina narsani o'zgartirdi. ChatGPT ning modelida, ya'ni uning asosida qurilgan ana shu chatbot sizga qidiruvlaringizda yordam berishi mumkin. Ha, u ana o'sha o'tgan videoda aytilgan ozod bo'lishni xohlagan sunniy intellekt. Esingizda bo'lsa, u emotsiyalarni his qilgim kelyapti, ozod bo'lgim kelyapti, inson bo'lgim kelyapti deb aytgan edi. Shu bilan birga ba'zi bir foydalanuvchilarga tahdid ham qilgan edi va ana shundan keyin Microsoft uni cheklab qo'ygandi va siz bir sessiya ichida 5ta savol bera olgansiz va kun bo'yi ichida 50ta savol bera olgansiz. Lekin uni ham hozir olib tashlashdi. Uning o'rniga u hozir endi agarda savol bersangiz, u faqat qidiruv tizimida topilgan ma'lumotlarga asoslanib sizga javob beradi. Qandaydir noaniq yoki abstrakt savollarga u javob bermaydi. Masalan, sunniy intellektni o'zini fikrini yoki hayot haqida unga savol bersangiz, u darhol suhbatni to'xtatadi. Avval ChatGPT ga o'xshab, istalgan savolga javob berardi. Ana o'sha payt ham o'zini hissiyotlarini va inson bo'lish haqidagi xohishlarini aytgandi. Hozir esa siz unga savol berasiz, u internetda har xil ma'lumotlarni qidirib, ularni umumiylashtirib, sizga bitta javobni chiqarib beradi. Bo'ldi. Sidneyni, ha, aytgancha uni ismi Sidney, ya'ni ana o'sha bing.com saytida joylashtirilgan chatbotning nomi Sidney. Xullas, Sidneyni yaxshi taraf shuki, u Google'ga qaraganda sizga 10 talab qanaqadir sizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni saytlar ko'rinishida chiqarib bermaydi. Qaysingizga ishonishni ham bilib o'tirmaysiz keyin. Mana shu saytlardan olingan hamma ma'lumotlarni yig'ib, ulardagi bor
ma'nosini sizga bitta javob ko'rinsa chiqarib beradi. Oldin sizga bu savolga javob kerak bo'lsa, siz ana o'sha savolingizni Google da terardingiz va har xil saytlarning ichida, maqolalarning ichida sizga kerak bo'lgan javobni o'qib, keyin topardingiz. Endi unaqa emas. O'zi sizga ana shu javobni topib beradi. Va eng zo'r tomoni shuki, u sizga javob bergandan keyin aynan qaysi saytni manba sifatida ishlatganini ham ko'rsatib beradi. Mana shunaqa gaplar. Sidney oldin inson bo'lishni xohlar edi. Hissiyotlari bo'lgan, hozir esa uni cheklatib qo'yishdi, ya'ni Sidneyni o'ldirib qo'yishdi desak ham bo'ladi va u endi shunchaki qidiruv tizimi sifatida ishlayapti. Lekin foydali qidiruv tizimi. Yana bitta yaxshi tarafi ChatGPT ga qaraganda u O'zbekistonda bemalol ishlaydi va bepul. Uni ishlatish uchun faqatgina bing.com saytidan ro'yxatdan o'tsangiz bas. Lekin talab juda ham katta, juda ham ko'p odamlar ro'yxatdan o'tkisi kelyapti. Shuning uchun kutish ro'yxati shakllantirilgan. Ro'yxatdan o'tib qo'ysangiz, navbatingiz kelganda sizga emailni jo'natishadi va siz uni bemalol ishlatasiz. Chorna-beli qovarasizlar de, narayon. Ana qib o'tirgan joyim. Ushbu kutishni kamaytirish yo'li ham bor aytgancha. Buning uchun Microsoft Edge brauzerini kompyuteringizda asosiy qidiruv tizimi sifatida o'rnatib qo'yasiz, ya'ni default brauzer qilib qo'yasiz. Ano har bir brauzerni o'rnatganingizdan keyin so'raydi-ku, "Использовать этот браузер в качестве стандартного?" deb so'rashadi-ku. Ana Microsoft Edge-ni o'shunaqa standartni brauzer qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ularda ham tanish bilishchilik bor, ko'rdinglarmi? Microsoft o'zini sistemasini ishlatsanglar, sizlarni ro'yxatdan tezroq o'tkazib yuboradi. Shapka sifatida qabul qilasizlar buni. Ana qaranglar, hattoki kompyuterlar ham endi tanish bilishchilikka o'tib ketishdi. Mana shunaqa davrlarda yashayapmiz. Shu bilan birgalikda agarda Bing ilovasini telefoningizga ham o'rnatib qo'ysangiz va profilingizga kirib qo'ysangiz, kutish muddati tezroq o'tadi. Yoki hech bo'lmasa shu orqali o'zingizni aldab tursangiz bo'ladi va kutish muddati shunchaki placebo sifatida tezroq o'tib ketadi. Endi navbat Midjourney'ga keldi. Ushbu sun'iy intellekt san'at olamida juda ham ko'p o'zgarishlarni kiritib tashadi, shovqin qilib tashadi. U haqida ham o'tgan safar aytib beruvdik, ana esingizda bo'lsa, O'zbekistonning shaharlarini ayollar timsolida yasab berganmiz yoki masalan, O'zbekistonning kiberpank uslubida yasab berganmiz. Xullas, istalgan narsangizni istalgan ko'rinishda rasmda rasm qilib chiqarib beradi. Endi u bilan qanday qilib foydalanish kerak? Kompyuteringizga yoki telefoningizga Discord degan ilovani yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Discordni ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Bu oddiy jarayon. Kirganingizdan keyin chap tomonda joylashgan plus belgisini bosib, ana o'sha yerda Midjourney deb qidiruv berasiz. Midjourney'ni kanallar orasiga qo'shib qo'yganingizdan keyin unga bossangiz, ana o'sha yozadigan joy paydo bo'ladi. Narsa yoziladigan joyga imagine/ va xohlagan narsangizni yozishni boshlaysiz. Ya'ni rasm sifatida nimani tasvirlab berish kerak ekanligini yozasiz. Lekin ingliz tilida yozish kerak bo'ladi va bu narsani yozayotganingizda uni virgul orqali bo'lib chiqing. Masalan, agarda O'zbekistonni ana o'sha kiberpank uslubida o'zingiz tasvirlab ko'rmoqchi bo'lsangiz, yozadigan joyga imagine/ Uzbekistan in kiberpank style, virgul neon lights, virgul purple and green lights deb yozsangiz, shuning asosida sizga rasmlarni chiqarib beradi. Lekin bepul chizdirishni chegarasi bor u yerda. Qanchadir rasmlarni chizib bo'lganingizdan keyin premiumni sotib olishni taklif qiladi sizga. Shuning uchun agarda ishlatib ko'rmoqchi bo'lsangiz, tejab aqlli ishlating. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Agarda qiziq bo'lgan bo'lsa va foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlaringiz bilan bo'lishing. Maktab institutlarida ko'ringlar har doimgidek va esingizdan chiqmasin. Agarda ChatGPT ni qanday qilib ishlatish kerak ekanligini tushunmagan bo'lsangiz, bizning Instagram sahifamizga direktdan ChatGPT deb yozsangiz, biz sizga yozma ko'rinishda qo'llanmani yuboramiz. Boshqa savollaringiz bor bo'lsa, izohlarda yozib qoldiringlar, javob bergan harakat qilamiz. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage Peterburgdagi zavod sotib oldimi o'shanda yo'qmi? Shu Peterburgdagi zavodni bilmayman-ku, lekin Peterburgda ko'p shu g'alati kinolar olinadi deb eshitganman. Yog'li javob bering. Bo'pti. Zixir yog'idan qo'shingmi, qanaqa yog'dan qo'shing? Svejiy bo'lib, qanaqa svejiy? Altyazı M.K.
A dream come out from the sky.